Assalomu alaykum do'stlar. Bugun yana sizlar bilan birgamiz. Bugungi men sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan narsam axloq to'g'risida. Nima o'zi axloq nima va bu haqida video qilishga yoki axloq haqida ozgina gaplashishimizga jamiyatimizning tobora axloqsizlashayotganini kuzatgan holatda shunday fikrga kelganman. O'shaning uchun axloq haqida gaplashishimiz kerak deb o'ylayman. Xo'p, axloq bizani jamiyatda shunaqa qaraladi. Axloq bu ikkita oyoqni orasi degan qarash juda ham kuchli va axloq deganda faqat shuni tushunadi. Yo'q, aslida axloq degani masalan bir necha koridorlari bo'lgan, u ham bir axloq turi, lekin undan tashqari ham koridorlari bo'lgan, juda ham keng va juda ham stabilnost bilan, vijdon bilan bog'liq bo'lgan bir holat. Yani, keling videoni ochilishini shu bilan boshlaylik. Immanuel Kantning ajoyib gapi bor. Axloq bu deydi, vazifani bajarish. Hattoki u bizning yoki sizning xohishingizga qarshi bo'lsa ham. Axloq shu narsa ekan. Ya'ni sizga yoqmasligi mumkin o'sha vazifa, lekin baribir bajarishingiz kerak. Sizga yoqmasligi mumkin ba'zi narsalar, baribir bajarishga majbursiz. Bunaqa hissiyotlarni faylasuflar aytishadiki, albatta jamiyatni yoki insonlarni hayvondan ajratadigan xislatlari bu axloqdir. Ya'ni hayvonlar olamiga qaraymiz, ularda hech qanaqa axloq qoidalari yoki insonda bo'lgan tushunchalar ularda shakllanmagan. Yoki bo'lmasa Aristotel aytadiki, axloqiy fazilat bu odatga aylangan harakatdir deydi. Ya'ni odatingizga aylanib ketgan narsa aslida sizni axloqingizni belgilab beradi. Masalan, siz agar odatlangan bo'lsangiz, ko'chaning har qanday joyiga baqlashga tashlashga, значит bu sizni axloqiy qay darajada ekanligingizdan dalolat beradi. Agar yo'q, shuni tashlamaslikka odatlangan bo'lsangiz va bunga diqqat qaratsangiz, значит sizni, demakki sizni axloqingiz bo'le narigilarga qaraganda ustunroq degan ma'noga keladi. Buyuk faylasuflarni axloq haqida yozganlarga qarasak ham, ularni ham bir-biridan juda farqli va juda ham rang-barang mavzularda, rang-barang metodlarda insoniyatni o'sha diqqatini, axloqni qanchalik muhim narsa ekanligiga urg'u berishgan. Men aytmoqchimanki, meni fikrim axloq bu bir majburiyatdir. Ya'ni har qanday jamiyatning tirik qolishidagi eng muhim narsa, eng muhim ustun, ya'ni ustunlaridan biri, bitta binoni tutadigan ustunlar bo'ladi-ku, o'sha jamiyatni ham tutadigan bitta ustuni, agar 4 ta ustunni oladigan bo'lsak, shuni bittasi axloq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Nimaga axloq? Men o'ylaymanki, nimaga axloq majburiyat? Majburiyat chunki axloqsiz jamiyatlar rivojlanmaydi. Axloqsiz jamiyatlar albatta fojiali bir yakunga mahkum. Bu tarixdan ham ma'lum, o'sha Rim imperiyasining parchalanishi, o'sha faraonlardan kelsangiz ham, ular axloqsizlashgandan keyin o'sha jamiyat oyoqda tura olmadi. U yoki bu sababdan. Yana bitta misol tariqasida aytib o'tadigan bo'lsak, чтобы hammaga tushunarli bo'lsin. Bitta qamoqxonaga, bitta kameraga 7 ta o'g'rini qamashgan. Va o'sha 7 ta o'g'ri bir muddat so'ngra, oradan 2 oy o'tgandan keyin o'zlarining ichida bitta qonun o'rnatishgan. Endi o'sha yerda yillab vaqtini o'tirishlari kerak. Bular muddati tugagungacha bitta xonada, bitta kameradalar va bitta qoida o'rnatishadi. Bilasizmi u qaysi qoida? Bular o'zlaricha kelishib olishadi. Agar biz shu yerda 7 yil yoki 8 yil davomida birga bo'ladigan bo'lsak, har kuni urush janjal qilishga toqatimiz bo'lmaydi. Bu yerda normalniy bir-birimiz bilan yashashimizning, bir joyda yashay olishlikning yagona narsasi, yagona qoidasi bir-birovning narsasini olmaslik. Ya'ni bir-birovning narsasini o'g'irlamaslik.
7ta o'g'ri bitta qoida qo'yishyapti. O'g'ri hammasi, lekin o'sha qoidaga bo'ysunishyapti. Hech kim bu narsasini o'g'irlamasa, tinchlik saqlanadi. yoki bo'lmasam yashay oladi bir joyda. Biza ham jamiyat sifatida bir-birimiz bilan individualniy endi yashash bizada juda ham kuchli o'zbek xalqida, ya'ni mani bolam deb qaraydi, qo'shnimni bolasi ham bola deb qaramaydi. Agar biz jamiyat o'laroq yashashni istasak, o'zlarimizga ma'lum qoidalarni yoki qonunlarni belgilashimiz kerak. Kimdir belgilab bersa bizga, uni insonlar bajarishmayapti. Baribir kamera qo'yasan, radar qo'yasan, boshqa qilasan, baribir o'sha suratlar kelaveradi, baribir insonlar qoida buzaveradi. Qachonki insoniyat o'zi anglab yetib, jamiyat o'laroq o'zaro kelishib bitta qoida qo'yishsa, unga rostdan ham bo'ysunishar ekan. Ko'p sarguzashtlarim bo'lgan hayotimda, ko'p qiziqarli voqealar bo'lgan. O'shalardan kelib chiqib anglaganman. Mana masalan, Toshkentga borganimda, biz 2015-yil bitirdik bakalavrni, keyin 2015dan 2018gacha Toshkentda bo'ldim, magistraturada 3 yil. O'shanda Toshkentga borganimda, jiyanim endi mendan oldinroq Toshkentda yashab yurgan bola, men ham 1-2 borganman ungacha Toshkentga, faqat aylanishga, bir haftalikka, yashashga yoki uzoq muddatga bormaganman. Keyin jiyanim aytdiki, Toshkentga borgandan keyin Feruzoba dedi, siz dedi, Beda dedi, Xorazmda dedi, so'kinaveradi, opamni boshqa dedi. Beda opadan so'ksa dedi, yomon bo'ladi dedi. Ya'ni sizni zo'rangiz ham bular hamon o'tib turadi, ko'chada shunday qoida bor. Onadan so'ksa javob berishi kerak dedi. Va sizni yoningizda olib borgan zo'rangiz ham ular yonidan o'tib turib, sen davay javob ber, onadan so'ksan deb biladi siz. Qoidaga bo'ysunyapti o'sha ko'chani. Qoidasi shunaqa ekanda. Va o'zlari o'rnatishgan qoidaga rostdan ham o'sha hamma o'zini chesti bo'lgan yigitlar o'shanga bo'ysunishar ekan Toshkentda. Bu narsa meni hayratga soldi. Nimaga hayratga soldi? Chunki o'zlari o'rnatgan qoidaga so'zsiz itoat qilishyapti. Hammasi hurmat ko'rsatishyapti va bajarishyapti. Jamiyat ham shunga o'xshash, bu bitta misol aytyapman, shunga o'xshash qoidalarni, shunga o'xshash o'zini qonunlarini o'zi boshi devorga urilib hal qilish kerak shekilli-da. Chunki boshqa iloj bo'lmayapti. Agar jamiyat o'laroq bir joyda yashaydigan bo'lsak, bir joyda tinchlik bilan rivojlanish yo'lida ketadigan bo'lsak, biz albatta o'zlarimizni, qoidalarimizni, o'zlarimizni axloqiy tushunchalarimizni, qonunlarimizni o'zlarimiz belgilashimiz kerak. Va bu boya aytganimdek bir majburiyat hisoblanadi. Faylasuflarning fikrlaridan tashqari o'zimizda men shaxsiy hayotimda uchratgan voqealarimni, o'z boshimdan kechirgan narsalarimni aytib berishga harakat qilaman. Men ham ko'p davlatlarda sayohat qildim, ko'p davlatlarda shaxsan borib yashadim. O'sha voqealardan hayot hikoyalarimni olingan va axloqqa bo'lgan bizning jamiyatning qarashini solishtirganman. U jamiyatlar, ya'ni boshqa millatlar bilan solishtirganman. Shulardan kelib chiqib hikoyalarni aytib berishga harakat qilaman. Endi do'stlar, keling Piterga bo'lgan sayohatim haqida, ya'ni Rossiyaga bo'lgan sayohatim haqida va u yerda nimalarni boshimdan o'tkazdim, nimalarni ko'rdim, shular haqida gapirib bermoqchiman. Bu ham juda qiziq mavzular bor ichida. Xo'p, Rossiyaga oldin borganman, Navruz bilan, Navruz Sabirov tanitanglar kerak. Kimga kim tanimasa, Navruz Sabirov o'sha Xorazmda judayam kuchli bir ashulachi va men o'sha qo'shiqchini radnoy og'asiman, ya'ni akalari bo'laman. O'shaning uchun aytyapman, u Navruz bilan biz gastrolga borganmiz, safarga. Rossiyani bir necha joylarida bo'lganmiz. Juda tabiat yoqqan, juda sehrli, juda ham bizani o'ziga rom etgan joylari ko'p bo'lgan. Madaniyati jihatidan, boshqa jihatidan. Keyin biz kelganmiz. Men 2019mi, 2018
2019-yili Coviddan keyin o'zimni Mediusda ishlab yurardim. Ishimni to'xtatib 2 yil Piterga safar qildim. 2 yil davomida u yerda yashadim. U yerda bizneslar qildim, medik bo'lib ham ishladim, Yelena Borisovna qo'l ostida. Keyin ish qilib qilmagan ishimiz qolmadi, lekin o'sha davrda men jamiyatimizni, haqiqiy o'zbek xalqini qanday ahvolda ekanligini tushundim, ya'ni angladim. Qayerdan boshlash kerak, nima qilish kerakligini ozgina nimasi chiqdi menda. Nimaga tanidim deyapman, oldinlari tanimas ekanman. Chunki qarang, men samolyotda uchyapmiz Piterga, o'sha ishlashga ketayotgan paytimda, 2 yil yashashga ketayotgan paytimda Piterga uchyapmiz. O'sha paytda samolyot oldida uchibga turish nimaligini bilmayapti o'zlari ham. Men hamma trapni oldida mana shunaqa kelib olgan. O'chib bilan mensa bo'ladi-ku shunga. Yo'q, shunaqa. Keyin juda ajablandim-da endi. Toshkentga uchib yurardim samolyotda u yerda. Bo'li nima deydi? Asozavalar deymizmi yoki qanaqa puli bor, puldor odamlar uchar ekan. Oddiy xalq kamroq uchadi va u yerda tartib nizom bor edi. Piterga bo'lgan reysda endi juda gastrobaytel, juda ham anaqa qilib uchar ekan. Men u narsani bilmasdim va ularning soni juda ham ko'p ekan. Uni ham keyin bildim. Men hayratga tushdim, o'chirib qolmayaptimi? Qanaqa bu? Keyin samolyotga o'tirdik, Piterga borib qo'ndikmi samolyot, mana aeroport ichidanmidi? 90% bola ism familiyasini yozolmayapti. Bitta samolyot odamdan 90%dan ziyod 95 deylik yozolmayapti ism familiyasini. O'zining ism familiyasini har qanday tilda bo'lsa, o'zbekchada yoki ruschada farqi yo'q, yozolmayapti. Birovlarga yozdiryapti yoki xato qilyapti. Mana shunaqa vaziyat. Juda achinib ketdim holatni ko'rib. O'ylab qarasam, endi bizga yot bo'lgan bitta biz ko'rmagan bitta dunyo bor ekan. O'sha dunyo shunaqa johillarga to'la, shunaqa ilmsizlikka to'la ekanda, shu darajada endi men boshqa olamda yetishtirilgan ekanman. O'sha kelib chiqishimdan yoki oilamizni shart-sharoitidan kelib chiqqan holatda yaxshiroq muhitda ulg'aytirilganman. Nima ularda unaqa muhit bo'lmagan yoki unaqa imkoniyat bo'lmagan, balki mana shuning uchun rahmim keldi xalqimizga. Keyin boryapti, borib tushyapmiz. Endi o'zbekning juda ham bir obro'yi juda ham past ekanda, ruslar juda ham o'zbek desa o'sha qulga qaraganda, qulga ham unaqa qaramaysiz, shu darajada yomon ko'radi. Natsizm deymizmi buni? No, lekin rasizm demasdan oldin yoki millatchi demasdan oldin rus ko'zi bilan ham qarab ko'raylik o'sha kelayotgan o'zbekka. Rus prizmasidan qarang, unga 25 yoshar bola kelyapti, faqat badan o'sgan, jasad o'sgan. No, obrazovaniyang bormi? Yo'q, unda obrazovaniya. Kasb-koring bormi qo'lingda? Ma'lum bir narsani qila olasanmi? Praktiking bormi? Tutganmisan? Kasb-kor yo'q. Xo'p, Rossiyaga kelsan, til bilasanmi? Til ham bilmaysan. Tushunyapsizmi? 25 yoshidagi bola kelyapti. No, faqat jasad o'sgan unda. Keyin unga rus prizmasi bilan qarang, u maymundan farqi yo'q-ku uni deb qaraydi-da u rus. Uzr, bu yerdan